cihanda isteme babur kebi kim kurup dur ey köngil ahli cihandan yaxşılıq. Assalamu aleyküm hürmetli mehmonlar, aziz iştirakçılar. Aynı kullarda Uzbekistanımız boylab adamyot bayramı, millat bayramı devam etmokta. Aziz babakalanımız, g'azal mulkining sultoni, Mir Alisher Navoiyning 580 yilligi, shoh va shoir bo'lgan Zahiriddin Muhammad Boburning 538 yilligi keng nishonlanmoqda. Prezidentimiz qarorini joylarda ijrosini ta'minlash maqsadida 21 sonli bolalar musiqa va san'at maktabida ikki shaxs ikki daho nomli tadbirimiz o'tkazilmoqda. Tadbirimizni ochib berish uchun so'z navbatini 21 sonli bolalar musiqa va san'at maktabi direktori Jumaboyev Ahmadjon Aybekovichga beramiz. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, aziz o'quvchilar. Bugun mana butun respublikamiz bo'ylab, albatta ayniqsa O'zbekistonimizni kelajagi bo'lgan yosh avlodni bobokalonlarimiz ruhida tarbiyalash bizni eng asosiy vazifamiz. Madaniyat vazirligi tomonidan mana shu Mir Alisher Navoiy tavalludini, Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludini joylarda keng nishonlash, ko'tarinki ruhda o'tkazish bo'yicha katta dasturlar ishlab chiqilgan, jumladan mana Madaniyat vazirligi tomonidan Bay Challenge e'lon qilinmoqda. Har bir maktab o'qituvchilari, o'quvchilari, direktorlar o'zlarini g'azallari bilan mana shu Madaniyat vazirligi qolaversa mana respublikamizda ko'plagan nashrlarga o'zlarini chiroyli tilaklarini, she'rlarini aytib berib kelmoqda. Albatta buni asosiy maqsadi tarixni bizni ajdodlarimizga mos ruhda yosh avlodni tarbiyalashga keng e'tibor qaratilmoqda. Bugun mana shu ishlarni davomi sifatida 21 bolalar musiqa va san'at maktabida albatta istedodli o'quvchilar qolaversa 11 sonli umumta'lim maktabi bilan hamkorlikda, 65 sonli o'rta ta'lim maktabi bilan hamkorlikda bugun ikki shaxs ikki daho chiroyli badiiy kechasini o'tkazishni niyat qildik. Barchangiz yana bir bor bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat. Endi azizlar, mana shu bizning tumanimizda 11 sonli maktab jamoasida ko'plagan shogirdlarga ustozlik qilib kelmoqda. Ustozimiz o'zini chiroyli she'rlari bilan ko'plagan mana shu tanlovlarda o'zi ijodi bilan qatnashib kelmoqda. Hurmat ehtirom bilan chiroyli qarsaklar bilan taklif qilamiz. Gulaymoz Bekjonova mana Navoiyga bag'ishlangan chiroyli tilaklari, albatta o'zini yozgan she'rlar bilan sizlar bilan o'rtoqlashadi. Ustoz, marhamat. Assalomu alaykum aziz ishtirokchilar, bugungi tadbir mehmonlari. Mana bir necha kundirki aziz vatanimiz O'zbekiston bo'ylab katta bayram, katta tantana. Nimagaki prezidentimiz qarori bilan Alisher Navoiy bobokalonimizning 580 yilligi keng nishonlanmoqda. Har bir ta'lim hududida, har bir ma'naviyat maskanida bu bayram katta ko'tarinkilik ruhida nishonlanib kelinmoqda. Alisher Navoiy juda buyuk siymo. Bu insonning har bir hikmatini ko'chada, oilada, suhbatlar davrasida biz bemalol tarbiya sifatida foydalanishimiz mumkin. Alisher Navoiy tilga e'tibor, elga e'tibor deya tilimizga ko'rsatgan ehtiromlari sabab o'zbek tilining asoschisi deya ayta olamiz. Umrimizning har bir satxida biz Alisher Navoiyga murojaat qilishimiz mumkin. Alisher Navoiy xayolimda Boburga shunday murojaat qilganday: xotirjam bo'l o'zga ellarda. Unut bo'lib ketdim demagil, men vatandan ayro g'urbatda va darbadar kezdim demagil, avlodlaring barkamol o'kdi. Mutola qilar bir kitob, bir kitobki ko'chgan ko'ngilga tegrasida nur sochar oftob. Navoiyni tushimda ko'rdim, soqollari
oppoq musafat katta bozor rastalaridan qilar edi bir kitob xarid. Yuzlarida quvonch tabassum, tillarida shukrona takror, ma'naviyat yengilmas kuchim, ona xalqim kelajaging bor. Demak, prezidentimiz qarori bilan mana 9 fevral tongi aziz bobo kalonimizga xatmi Qur'on qilinib, haqqiga tilovatlar qilindi. Biz har bir yosh ulug' ajdodlarimizga, Alisher Navoiy bobomizga va vatandan ayro, butun umr vatan sog'inchi bilan yashagan Bobur bobomizga chuqur ehtirom bilan mana shu kunlarda ularni yod etmoqdamiz, haqqiga Qur'on Karim tilovat qilmoqdamiz. Aziz o'quvchilar, Alisher Navoiyning mana shu aziz baytlari mening hamisha hayot shiorimga aylangan. Oldiga qo'yganni yemoq hayvonning ishi, og'ziga kelganni demoq nodonning ishi. Mana guvohingiz qarshingizda turgan aziz o'quvchilarimga har kuni mana shu satrlarni takrorlashdan men hech qachon charchamayman, erinmayman. Ikki shaxs, ikki daho. Xuddi bizni Mavaron Nahr deb ta'rif etganidek, biri Sirdaryo bo'lsa, biri azim Amudaryodir. Mana shu ulkan xazinadan bahra olib, hayotingizda mana shu ikki shaxsning buyuk hikmatlaridan, purma'no hikmatlaridan ibrat olib yashashlaringizni chin dildan istab qolaman. Ajdodlarimizga bo'lgan ehtiromdan bu aziz insonlarning ruhi shod bo'lsin. Bayramingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Xorazm maqomidan miskin ijro etadi 21 sonli bolalar musiqa va san'at maktabining sozandalar ansambli. Thank you.
11 sonli maktab o'quvchilaridan Navoiy va Bobur ijod namunalari. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusidir. Yaxshi kishi yomonlik ko'rmagay hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusidir. Ey, bodi sabo, agar havo aylagaysan, gulshanga etanni muddo aylagaysan, sarf ollida el opab duo aylagaysan, gul qorshiga qulligim ado aylagaysan, ham jismimga zavq bo'lsa jonim sadqa, ham jonimga jismim notavonim sadqa, sarvinga shikost o'chsa rafqim sadqa, yo'q yo'q kisinga jonu jahonim sadqa. Boshini fido qil ato qoshiga, jismini qil sadqa ana boshiga, tun kuniga anglagala nurfosh, birsin quyosh angla birsin oy. Olam bor emish Navoiy sho'rangiz, olamdagi el boshdan oyoq rangamiz, ishq istar emish seni misri sari, borg'ilki erir el tilagan erdi aziz, namanki tirikligimdan uldir matlub, ochib o'qigach bir necha lafsi marg'ub, ko'p to'lg'anib alik ichra o'zimdan bordim, ul nafki suv ichiga tushkaydir maktub. Zohid senga xur, manga janona kerak, jannat senga bo'lsin, manga mayxona kerak, mayxona aro soqiyu paymona kerak, paymona necha bo'lsa to'layona kerak. Ko'z bila qoshing yaxshi, qabog'ing yaxshi, yuz bila so'zing yaxshi, dudog'ing yaxshi, el bila mengin yaxshi, sabog'ing yaxshi, bir-birni deyin boshdan oyog'ing yaxshi. O'zbek xalq kuyi Ey Sabo, ijro etadi Zohidjon Nurimbetov. Ey Sabo, xolim bori Sarvi xiraga manam g'ay Isaba halim bari Sarvi xiraga manam g'ay Yig'lari shiddati gulbargi xon donim g'ay bu ki aning ah tupay maulida men ulsam dog'i Yaxshi xur sen topsang ol Badaq tupay manam g'ay Yaxshi xur sen topsang ol Badaq tupay manam g'ay bu ki Sət qəsi Qılsam şəy İman bulmağım
asliga bir vadaqil g'andin tushay O'zbek xalq kuyi Tanovar ijro etadi 21-sonli bolalar musiqa va san'at maktabi o'quvchisi Jamshid Allayorov. Thank you.
11 sonli maktab o'quvchilari Navoiy va Bobur ijodidan namunalar. Zahriddin Muhammad Bobur, yuz oq Zahriddin Muhammad Bobur, sarishtaya ashdin ko'nglimizdan xor. Uz oq Zahriddin Muhammad Bobur, ey bobdi sabo ayla g'irmonga safar, mandan digul ul yoru parishonga xabar. Necha safar o'z ko'ngling uchun qilg'aysan sen, endi bizning uchun ayla bu yonga xabar. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emas, el anga shafiqu mehribon bo'lmas emas, oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulg'a tikondek oshyon bo'lmas emas. Tole yo'q jonimga baloliq bo'ldi, har ishniki ayladim xatoliq bo'ldi, o'z yerni qo'yib hind sori yuzlandim, yo rab ne teyin ne yuz qaroliq bo'ldi. Kecha kelgumdir devon ul sarvi gulro kelmadi, ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi, lahza lahza chiqdim u chekdim yo'lida intizor, keldi jon og'zimga yu ul sho'x badxo kelmadi. Ul parivash hajridin kim yig'ladim devona bor, kimsa bormikin oni ko'rganda kulgu kelmadi. Tolibi sodiq topilmas yo'qsa kim qo'ydi qadam, yo'lga kim avval qadam ma'shuqi o'tiro kelmadi. Ey Navoiy boda birla xurram et ko'ngling uyin, ne uchun kim boda kelgan uyg'a qayg'u kelmadi. Tarixning men ko'rmagan jabru jafosi qoldimu, xasta ko'nglim chekmagan dardu davosi qoldimu, meni xor etdi-yu qildi muddoiga parvarish, dohrudin parvaring o'zga muddosi qoldimu. O'zbek xalq kuyi saftikalon qashqarchasi ijro etadi Zohidjon Nurimbetov. Charxning men ko'rmagan javru jafosi qoldimu, xasta ko'nglim chekmagan dardu balosi qoldimu. Charxning men ko'rmagan javru jafosi qoldimu, xasta ko'nglim chekmagan dardu balosi qoldimu. Xasta ko'nglim chekmagan dardu balosi qoldimu. Meni xor etdi-yu qildi muddaiga parvarish, dahridin parvarni o'zga muddaosi qoldimu. Dahridin parvarni o'zga muddaosi qoldimu. Meni o'ltirdi jahoyu javr birla ul qiyosh, endi tirgizmoq uchun mehru vafosi qoldimu yo o'rangay. Oshiq olg'ach ko'rdim o'lim, ne o'zimga erafiyay, o'zga ko'nglimning bu olamda xarosi qoldimu.
zinhar qilma ayb Tengri uchun de bu olamning safosi qoldimi Tengri uchun de bu olamning safosi qoldimi O'zbek xalq kuyi Soqinomai bayoti Sherozi ijro etadi Jo'liboyev Baxtiyor Ko'zingga tanimni tovonim fido Ravon bag'ishladingga jonim fido Ko'zingga tanimni tovonim fido Ravon bag'ishladingga jonim fido Labing rangi olin, qonim sabil Qading jilvasiga, ravonim fido Qading jilvasiga, ravonim fido Junim bir laqlim g'amim satqasi Ke oldingda yaxshi yomonim fido Junim bir laqlim g'amim satqasi Ke oldingda yaxshi yomonim fido Fana odashdi da qon avrani Kim ul sayirga xonim onim fido Kim ul sayirga xonim onim fido Navoiydan oldin ko'ngil jon ham Ay hay hay Ay hay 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 Navoiydan oldin ko'ngil Sağam olsun eydin usta onum fıda Sağam olsun eydin usta onum fıda Bir dert yavran ay Ay yavran ay Künüm yavran ay On birinchi sonli maktab o'quvchilari Navoiy va Guli suhbati Ey nasimi suf ahvolim,
dilaramım qayt. Zulf sümbül yüzü gül, sarvı gülandanım qayt. Yamıtal hu bada zahru, aşk rengin bulğanı. Lal şirin, lafz rengin, şoğur kütfanım gəy. Közümnin nurçı, taza gülüm ki. Köngül bağda, sayraq bülbülüm ki. Ko'ngil armonim ki, maqsading nechuk? Bezovta sen, barvaqt turibsen. Har chog'i turib, shirin g'azaldim, eshitmak odatim bo'lgan azaldim. Quloq soldingmi? Yolg'iz men emas, gul, samo, yer, koinot, afvoda bulbul, butun jonlik u jonsiz tingladi jim. Azaldın bu kabi zavq olmagan kim? Ko'ngil bu xomchisi sensan azizsan. Bularning barchasi senga atalgan. Begim, so'nggi chog'da kim namosiz? G'arib bechora, men yer, siz samosiz. Yoningda bo'lmoq orzuim ertayu kech. Ali she'r, chindan ham she'rsiz. Buyuk şiir, uluğ işler kılmak istegen ir. Bulur şiir dey cesur, kaytmaz ızidin. Kılıç gelgen dahan, kaytmaz sözidin. Fakat kubdur, issiz kub düşman ingiz. Yengür, zulmatını nur albat taşaksız. Bırak, hazırca zulmatının küçüküb. Ezgulik'nin nurunu sindir guchkop gulum kecha ko'rgan edim men bir yomon tush bu tushni eslasam boshdan uchar qush nechuk tush so'ramangiz so'zla azizam tilim bormaydi hech qalbim to'labim yotibsiz yerdasiz qo'l bo'yim bog'liq va sizni qurshamish bir top pichoqliq yozib men sochlarimni yig'lar edim jafo tig'i ila bag'rim tig'lar edim ezar bag'rimni qattiq o'rtan urdil gulim behudaga o'zingni qiynama g'amlarga to'lma ishon odatda tushlarning aksi bo'lgay meni sher dedingiz yovlar quyondir quyonlarning ishi senga ayondir durust Şiirsiz, fakat zancirband şiirsiz. Acab, zancirband şiir yenge mendir. İssiz, men sizni rencittim. Yok, asla. Cehennem otları karşımda peyda, Kunglimde barını aittim ne çare, Rastını aitmesem dil para para. Yeter, bas, kunglini şad et. Sevişken bahtiyar küllerimizle yad et. Kılıp toy, son bulurmuz birge daim. Seni köp kormasın menge hudayım. Minittun koynide kaldırmayın asla. Gamni hicran ile doldurmayın asla. Dağman. ijro etadi 21-sonli bolalar musiqa va san'at maktabi o'quvchisi Norboyev O'tkir. Ishqingda zor buldim etay g'amgin dumoqman Ishqingda zor bo'ldim netay g'amgin dumoqman Bemor furqating manu zohirda sog'man Aqli qushim sening bilan o'zdin yiroqman Ko'rsat yuzingni talibi nurli charoqman
hajringda dardu g'am bilan hasrat tadoqman hajringda dardu g'am bilan hasrat tadoqman Jamoling shavqida darding alolmadim boshingdan ey sanam nega men o'rgin olmadim bir lahza ishrat uyunda majlis qura olmadim la la labingni qandiga birdam yeta olmadim Hajringda dardu g'am bilan hasrat tadoqman Hajringda dardu g'am bilan hasrat tadoqman Sensan parilar axlining shohi zamonasi Menman sening ishqing bilan olam afsonasi Ko'ngil xushining boisi yangi taronasi Zulfingni dom yuyana xolingni donasi Hajringda dardu g'am bilan hasrat tadoqman Hajringda dardu g'am bilan hasrat tadoqman Hurmatli ustozlar, aziz o'quvchilar, endi bugungi tadbirimizda bizlarga ko'pdan yordam bergan, xolaversa mana kirgan yerda o'quvchilarimiz ko'rgan bo'lsa, ustozlar, bizlarning rassomlarimiz o'zlari Navoiy va Bobur simolarini o'zlari ijod qilib hozir mana foyamizga kirgan edi chizib atibdi ularni ham ishtirokini albatta qo'llab-quvvatlash uchun ularga albatta yanada ijod qilishlariga bir zamin yaratib berish uchun ularning mehnatlarini baholash uchun maktab ma'muriyati tomonidan faxriy alohlar bir ozgina mana sovg'alar tayyorlandi ijodat bersan shularni topshirishga ruxsat etasizlar shu yerda ustozimiz Umarzaga bir yaxshi niyatlarni bildirib beramiz. Hurmatli tomoshabinlar, mana bugun ajoyib bir tadbirning guvohi bo'ldik. Albatta bugun mana o'quvchilarimiz, yoshlarimiz Navoiyning g'azallaridan o'qib, ashulachilarimiz ular ijro qilib, demak, ana bu shunday tadbirlar respublika miqyosida o'tkazilyapti. Demak, bu tadbirlarning yoshlarning tarbiyasida katta ahamiyatga ega. Shuning uchun men yoshlarimiz yana ham izlanib, ana shu sohada izlanib, yana shunday tadbirlarda ishtirok qilishlariga ishonchim komil. Mana bugungi fursatdan foydalanib, mana yoshlarimiz o'tiribdi, qanday chiroy berib o'tiribdi tadbirga. Hammangizga o'qishlaringizda katta muvaffaqiyat tilayman. Omonlik, esalik bilan o'qishlaringizni ajoyib ala baholarga davom ettirib
Bundan keyin oliy dargohlarda o'qishlaringizda, yutuq farzand bo'lib yetishlaringizda sizlarga sog'lik salomatlik tilayman. Mana bugun ana shu tadbirning o'tishinda mana ustozlarimizning mehnati juda beqiyos. Shuning uchun men bugungi fursatdan foydalanib ustalaringizga da uzoq umr, sog'lik salomatlik, ishlaringizda bundan keyin ham ijodiy yutuqlar tilayman. Aman bo'ling, hammangizga sog'lik salomatlik. Rahmat. Endi sizlar, hurmatli o'quvchilar, ustozlar, yana bir hammasi minnatdorchilik bildiramiz. Endi tadbirimiz yakunida mana shu sozandalar ansambli bor. Bu chiroyli bir qarsak bo'lsin ustozlarga. Marhamat. Yana mana shunday yaxshi kunlarda diydor ko'rishguncha salomat bo'ling. Yana bayramlaringiz muborak bo'lsin.